Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lari. Yine 2021 yilda ishlab chiqarilgan mexanik GK2 rangli Gentramiz обзор etib beramiz. Mashinamiz 100% краска si toza. Avtomat коробка, diskalari qo'yilgan. Masofa ballonlari hali 1000 kilometr yurdi. Toza qo'yilgandan keyin mashinamizda metan установка bo'lgan. Yine içleri ham top toza, dum turibdi. Yok, полик islamina bo'lsa, bunun Gentra yozuvlar, чехол, hamma narsasi tayyor. Ekranli magnitofonlar qo'yilgan, kameralari, сиденье обогрев, 906 dominant pultlarına chaba. Mashina tayyor holda turibdi. O'zini halol yurgani 60 ming kilometr. Halol ustangizni tekshirtirib olishingiz mumkin. Багажник lar ham top toza turibdi. Buni ikkilamchi kreditga qiziquvchilar oldindan 8 million so'm to'lov bo'ladi. Notariusga отдельный pul kelasizlar. Manzilimiz Xonqa yo'lida 9 oxiri Avtocentr Kapital Bank.